Osilgan aylanmas, go'yo soatni. To'xtagan yuragim urmaydi qarang. Aytilgan ibodat, tavba to'atday ismingiz tilimda aytilar arang. Siz deb bemor bo'lgan xasta xolimni faqat bir so'z bilan o'ldirmoq qoldi. Mehrga to'ymagan xonimonimni achchiq yoshlar bilan to'ldirmoq qoldi. Jonim kapalakdek hushyor anjalar. U gulga qo'nmasdan qolgaydir olib bitta nigoh birlan bag'rim yanchilar yurakka zardoblar qolgaydir to'lib sizchi ko'z qaridan boqmang yolg'izim ortiq boqishlarga chidolmas yurak men deb ko'zlari ko'r fikri ojizim endi bu yuklarni ko'tarmas kurak la'natlarga qolgan o'shal kunlarni vaqtidan mas dedim go'yo uchardim siz ketgach kelgan u qaro tunlarni barcha zahmatlarim siz deb quchardim ayriliq nedir u so'roqlar ruhim qo'l urmang muzlagay sovigan tanim siz mening ko'z ko'rmas eng ulug' nohim qo'lingizda to'xtar bu xasta jonim kelar bo'lsangiz gar sizga o'tinchim sevgimga qasd uchun keling roziman faqat shu choq tugar dildan o'tinchim sizga gunoh qo'ymam o'zim qoziman Shohista Shaydo ijodidan.